Bismillahirrohmanir rohim. Bugundan boshlab sonlar haqidagi darsni o'tamiz. Avvalambor 1 va 2 son haqida bo'ladi. Xo'p, qoidani o'qiyman birinchi, keyin misolda tatbiq qilamiz. 1 va 2 soni sanalmish bilan muzakkar va muannasda bir xil bo'ladi. Birinchisi. Ikkinchisi sanalmishga sifat bo'ladi. Ya'ni tarkib qilayotganimizda eroplayotganda sifat deb ketamiz. Arabchalab na'at bo'ladi. Uchinchisi raf, nas va jarda bir xil bo'ladi. Mana misol o'qiyman. Qara'tu kitaban wahidan. Bitta kitobni o'qidim. Qoidani qaraylik. 1 va 2 soni sanalmish bu yerda mana kitaban bilan muzakkar va muannasi bir xil bo'ladi. Mana kitaban ham muzakkar, wahidan ham muzakkar. Ya'ni arab tilida ikki xil jins bor, eslab olaylik, muzakkar muannas. Muzakkar bu murskoy rod, muannas jinskiy rod. Mana bu toy marbuti muannaslik alomati. Bu yerda toy marbuti yo'q, demak muzakkar bo'ladi. Hozircha shuni bilib olaylik. Kitaban wahidan. Mana kitaban muzakkar sonimiz, bir sonimiz ham muzakkar. Bu yerda sifat deb eroplaymiz. Qara'tu jumla fi'liya tu fa'ili kitaban maf'ulun bihi wahidan bunga sifat bo'ladi. Raf, nas va jarda bir xil bo'ladi. Mana kitaban nasb, wahidan ham nasb. Ikkilik ikki sonni qaraylik. Qara'tu kitabayni isnayni. Ikkita kitobni o'qidim. Mana kitabayni bu yerda nasb alomati. Ya'ni ikkita kitabayni nasb alomati bu yerda ye yo harfi, isnaynida ham bu yo harfi bo'ladi. Kitabayni ham muzakkar, isnayni ham muzakkar. Kitabayni nasb, bu ham nasb. Eroplayotganimizda isnayni kitabayniga sifat bo'ladi. Arabchada na'tun deymiz. Xo'p, ikkinchi misol qara'tu qissatan wahidatan qissatayni isnatayni. Bir qissani o'qidim, ikkita qissani o'qidim degani. Qara'tu jumla fi'liya tu fa'ili qissatan maf'ulun bihi wahidatan sifat bo'ladi. Mana bu yerda qissatan ham muannas bo'ladi, wahidatan, wahidatan ham muannas bo'ladi. Ya'ni sonimiz sanalmish bilan bir xil bo'ladi. Ham nasb, bu ham nasb. Xo'p, 3-chi misolni o'qiyman. Najaha talibun wahidun. Mana bu yerda alif qoldirib ketdimmi? Najaha talibani isnani. Bir talaba muvaffaqiyat qildi, muvaffaqiyat qozondi. Wahidan mana bu yerda talibun muzakkar, son ham muzakkar. Talibun raf o'rinda turibdi, wahidun ham raf o'rinda turibdi. Eroplayotganimizda najaha jumla fi'liya talibun fa'ili wahidun uni sifati bo'ladi talibunga. Na'tun deb ketamiz arabcha tarkiblayotgan bo'lsak. Najaha mana bu yerda ikkita talaba. Talibani bu yerda raf alomati qaysi edi? Alif albatta. Nahv ilmidan xabar borlar raf alomatini bilishadi. Bu yerda alif. Isnani mana bu yerda ham raf alomati turibdi. Talibani muzakkar, isnani ham muzakkar. Eroplayotganimizda najaha jumla fi'liya talibani fa'ili bo'ladi. Isnani sifat bo'ladi. Raf alomati bu yerda alif deymiz. Marartu bi rajulin wahidin. Mana bu yerda bir kishini oldidan o'tdim degani. Rajulin bu yerda mana muzakkar, wahidin ham muzakkar. Sifat eroplayotganimizda wahidinni sifat deymiz. Rajulin bu yerda jar, wahidin ham jar. Marartu bi imro'atin wahidatin. Mana bu yerda ham xuddi shunday. Imro'atin muannas, wahidatin ham muannas. Eroplayotganda marartu jumla fi'liya tu fa'ili bi imro'atin jar majrur muta'alliqa marartu fe'liga bog'lanadi. Wahidatin imro'atinga sifat bo'ladi deymiz.